Assalomu alaykum. Ma'lumki, aksiyalar shariatga muvofiq bo'lishi uchun kompaniyaning biznes faoliyati va daromad manbalari halol bo'lishi bilan birga, uning bir nechta moliyaviy ko'rsatkichlari ham shariat mezonlariga javob berishi kerak. Bu videoda kompaniya aksiyasining shariatga muvofiqligini tekshirishda moliyaviy ko'rsatkichlarni qanday hisoblashni ko'rib o'tamiz. Barcha hisob-kitoblar va ko'rsatkichlarga qo'yilgan talablar AOFI shariat standartiga asoslangan. Ko'rsatkichlarni hisoblashda o'zim tayyorlagan Google Sheets faylidan foydalanaman. Bu faylni siz bilan ham baham ko'rmoqchiman. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, fayldan qanday foydalanish va qanday qilib yuklab olishni bilib olasiz. Birinchi, qaysi ko'rsatkichlarni hisoblash haqida qisqacha to'xtalib o'tsak, biz hozir 3ta moliyaviy ko'rsatkichni hisoblab chiqamiz. Bular kompaniyaning foizga olingan qarzi, foizli depozitlari va likvid aktivlari. Bu ko'rsatkichlarni hisoblash uchun bizga kompaniyaning balans hisob varag'i va aksiya ma'lumotlari kerak bo'ladi. Bu ma'lumotlarni Yahoo Finance saytidan olamiz. Men hozir o'zim yoqtirgan aksiyalardan biri bo'lgan LoveSack kompaniyasi misolida ko'rsatkichlarni hisoblab ko'rsatmoqchiman. LoveSack kompaniyasi o'ziga xos mebellar ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi. Aksiya ticker simvoli Love. Yahoo Finance saytiga kiramiz va Love sahifasiga o'tamiz. Birinchi moliyaviy ko'rsatkich, ya'ni foizga olingan qarz miqdorini topish uchun jami qarzlarini bozor kapitallashuv darajasiga bo'lish kerak. Bunda bizga ikki xil ma'lumot kerak bo'ladi. Jami qarzlar va bozor kapitallashuv darajasi. Kompaniyaning jami qarzlari balans hisob varag'ida beriladi. Financial bo'limini tanlaymiz va balance sheetni bosamiz va choraklik hisobotlar uchun quarterly'ni tanlaymiz. Bu yerda eng oxirgi chorakda e'lon qilingan balans ma'lumotlari ko'rsatilgan. LoveSack kompaniyasining jami qarzlari, ya'ni total debt 99 million 61 ming dollar bo'lgan. E'tibor bering, bu yerda ma'lumotlar 1000 dollarda ko'rsatilgan. Bu miqdorni faylimizda sariq rangda berilgan total debt qismiga kiritamiz. Endi navbat bozor kapitallashuv darajasini topishga. Mana bu yerda 24-iyun holatiga ko'ra bozor kapitallashuvi, ya'ni market cap berilgan. E'tibor berishingiz kerak bo'lgan joy shundaki, kompaniyaning so'nggi moliyaviy hisobotlari 2021-yil aprel oxirida e'lon qilingan va biz shu sana bo'yicha ko'rsatkichlarni hisoblayamiz. Shuning uchun market capni ham 2021-yil aprel oxiri holatiga ko'ra olish kerak. Market cap muomaladagi aksiyalar sonini aksiyaning bozordagi narxiga ko'paytirish orqali topiladi. Buning uchun statistics bo'limiga o'tamiz va shares outstanding, ya'ni muomaladagi aksiyalar sonini topamiz. Keyin esa historical datadan 30 aprelda aksiyaning yopilish narxini topamiz. Bu ikkisini ko'paytirsak, LoveSack kompaniyasining 2021-yil 30 aprel holatiga ko'ra bozor kapitallashuvi kelib chiqadi. Buni faylga kiritamiz. Ko'rishimiz mumkinki, kompaniyaning foizga olgan qarzi bozor kapitallashuvining 9% ni tashkil qiladi va bu ko'rsatkich AOFI belgilagan talabga muvofiq keladi, ya'ni 30% dan past. Endi navbat foizli depozitlar ko'rsatkichini hisoblashga. Bu ko'rsatkich kompaniyaning naqd pul ekvivalentlari va investitsiyalar yig'indisini bozor kapitallashuv darajasiga bo'lish orqali topiladi. Bu ko'rsatkich ham AOFI shariat standartiga ko'ra 30% dan oshmasligi kerak. Bu ko'rsatkichni hisoblash uchun yana balans hisob varag'ini ochamiz va ko'rsatilgan miqdorlarni topib faylga kiritamiz. Naqd pul va ekvivalentlari, investitsiya yoki depozitlari balansning current assets qismida ko'rsatiladi. LoveSack kompaniyasida bu miqdor
65 milyon 740 ming dolar. Bunu faylga kiritamiz. Kompaniyanın başka investitsiya yoki depozitlari yok. Shuning uchun keyingi katakchani bo'sh qoldiramiz. Market cap'ni esa biroz oldin hisobladik va uni shundayligicha ko'chirib qo'yamiz. Love aksiyasining foizli depozitlari ko'rsatkichi 5.9% chiqdi. Bu esa AOFI shariat standartiga ko'ra muvofiq. 3-chi ko'rsatkich, ya'ni liquid aktivlarning jami aktivlardagi ulushi oldin 70%dan oshmasligi talab qilinar edi. Hozir bu ko'rsatkich majburiy emas, lekin shunday bo'lsa-da qanday hisoblanishini ko'rsatib o'tmoqchiman. Buning uchun bizga faqat balans hisob varag'i kerak. Birinchi naqd pul va naqd pulga tenglashtirilgan mablag'larni faylda ko'rsatilgan katakchaga kiritamiz. Keyin qabul qilinish kutilayotgan pullar, ya'ni accounts receivable ni balansdan topib faylga kiritamiz. Va nihoyat jami aktivlar, ya'ni total assets ni kiritamiz. Ko'rib turganingizdek, bu ko'rsatkich 28% va talab qilingan 70%dan oshmaydi. Mana Love aksiyasining barcha ko'rsatkichlarini hisoblab chiqdik. Bu ko'rsatkichlarning barchasi AOFI shariat standartiga muvofiqligini aniqladik. Shu yerda Zoya Finance dasturi orqali ham Love aksiyasining moliyaviy ko'rsatkichlarini ko'rsatib ketmoqchiman. Zoya Finance ham aksiyalarning moliyaviy ko'rsatkichlarini shariatga muvofiqligini tekshirishda AOFI shariat standartiga asoslanadi. Zoya dasturiga kirib, Love aksiyasini topamiz, full reportni bosamiz va financial screen qismiga tushamiz. Ko'rib turganingizdek, Zoya'da berilgan ko'rsatkichlar biz hisoblab chiqqan ko'rsatkichlar bilan bir xil. Ya'ni foizli qarzlar ulushi 9% va foizli depozitlari 5.97%. O'zingizni qiziqtirgan aksiyalarning halolligini mustaqil tekshirishda bu video sizga foydali bo'ladi degan umiddaman. Videoda foydalanilgan Google Sheets faylini video opisaniyasida berilgan link orqali yoki Telegram kanalimiz orqali yuklab olishingiz mumkin. Bu faylda ko'rsatkichlarni hisoblashda kerak bo'ladigan ko'rsatmalar ham berilgan. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun katta rahmat.